xavf xatarlarni boshqarishni ko'rib chiqqanimizdan keyin mana bu matritsaga yana e'tibor berishingizni istardim. Bu juda ham muhim matriks risklarni boshqarish bo'yicha. Ko'rib turganingizdek, bizda vertikal o'qimizda probability deyilyapti, ya'ni ehtimollik. Gorizontal o'qimizda impact. Aytaylik, biror bir risk, biror bir xavf xatar, hozir sanab o'tilgan xavf xatarlarimiz, aytaylik shu chiroq o'chib qolishi bo'ladimi yoki mijozi bu loyihani ruschasiga aytganda admin qilib yuborishi bo'ladimi yoki siz eng asosiy ishongan boshqaruvchilaringiz ishdan ketib qolishi bo'ladi. Har bitta risk, har bitta holat mana shu matritsani qaysidir nuqtasida turadi. Qanday qilib belgilaymiz buni? Mana chap tomonda ko'rib turganingizdek, bu o'sha ehtimolligi pastda, ehtimolligi o'rtacha va ehtimolligi yuqori risklar. Yoki impact tomondan impakti past, ta'sir doirasi, ya'ni o'rtacha, ta'sir doirasi yuqori holatga qo'yamiz. Mana keling qo'yaylik. Bittasi chiroq o'chib qolishi, bir kunga chiroq o'chib qolishi. Ehtimolligi bormi? Bor. Balandmi? Haymi mana? Yoki mani fikrim qish fasllarida, to'g'risini aytaman, ochiq aytaman, qish fasllarida chiroqni o'chib qolish ehtimolligi baland. Yoz fasllarida past. Aytaylik, biz qishdamiz. Elektrni o'chib qolishi baland bo'ldi. Mana nuqtaga keldik. Impakti, ya'ni sizni biznesingizga, loyihangizga ta'siri bir kunga chiroq o'chib qolishi qanchalik? Past. Chunki bir kun hech narsa qilmasak bo'laveradi deyishingiz mumkin. Loyihadan kelib chiqib. O'rta yoki baland. Aytaylik, sizga bir kunlik chirog'i o'chib qolishi bu kritik bo'lsa, siz uni birga qo'yasiz va ko'rib turganingizdek, oddiy chiroqni bir kunga qish faslida o'chib qolishi siz uchun o'ta baland risk hisoblanadi. Va shundan kelib chiqib, o'ta baland risklarni qanday reabilitatsiya deyiladi buni, qanday uni yumshataman, to'g'irlayman deb o'ylashingiz kerak. Agar impakti past, ehtimolligi past bo'lgan riskga esa qanaqa qilaman deysiz.